Assalomu alaykum. O'tgan 2 hafta davomida O'zbekiston Finlandiya pedagogika instituti hayotida ro'y bergan muhim voqea-hodisalar haqida xabar beruvchi Hafta dayjesti loyihasi o'zining navbatdagi sonini boshlaydi. Muhtaram Prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev tomonidan 2025-yil 5-mart kuni o'tkazilgan Korrupsiyaga qarshi kurashish milliy kengashi yig'ilishi doirasida O'zbekiston Finlandiya pedagogika institutida ushbu yo'nalishda belgilangan topshiriqlar ijrosini muhokama qilish maqsadida institut rektori Shahzoda Nigmatova raisligida yig'ilish o'tkazildi. O'zbekiston Finlandiya pedagogika instituti professor-o'qituvchilari, magistrantlari va talabalarining ilmiy tadqiqot ishlari natijalarini muhokama qilish, ilmiy izlanishlar samaradorligini oshirish hamda zamonaviy talablar darajasidagi yuqori malakali ilmiy pedagogik kadrlar tayyorlash maqsadida institutda talabalar va magistrantlarning 3-an'anaviy ilmiy konferensiyasi bo'lib o'tdi. O'zbekiston Finlandiya pedagogika instituti rektori professor Shahzoda Nigmatova institutning barcha fakultetlarida bo'lib, uchrashuv davomida bitiruvchilar uchun tashkil etilgan 4+2 amaliyot tizimi va ularning mehnat bozoriga integratsiyasi bo'yicha natijalar muhokama qilindi. Bo'lajak pedagoglarning kasbiy mahorati, chet tillarini puxta egallashi hamda innovatsion ta'lim metodlaridan foydalanish ko'nikmalarini rivojlantirish institut oldidagi ustuvor vazifalardan biri ekanini ta'kidladi. Institutda Sayyoramiz soati aksiyasi bo'lib o'tdi. Aksiya doirasida Yer sayyorasiga g'amxo'rlik qilish, tabiiy resurslarni asrash maqsadida institut binosi va inshootlarida elektr jihozlari 1 soatga o'chirildi. O'zbekiston Finlandiya pedagogika instituti musiqa ta'limi kafedrasi o'qituvchisi Mirshohid Murodov ta'lim va tarbiya nazariyasi va metodikasi ixtisosligi bo'yicha dotsent ilmiy unvoniga ega bo'ldi. O'zbekiston Finlandiya pedagogika instituti rektori Shahzoda Nigmatova yangi ilmiy unvon va darajalarni qo'lga kiritgan professor o'qituvchilar bilan uchrashib, ularni yutuqlari bilan tabrikladi. O'zbekiston Finlandiya pedagogika institutida Koreya Respublikasining Kim-Young College University prorektori professor Lee Sang-seok bilan hamkorlik aloqalarini yanada kengaytirish yuzasidan uchrashuv bo'lib o'tdi. Institutda bitiruvchi bosqich talabalari uchun kelajakka qadam markazi faoliyati yuzasidan uchrashuv tashkil etildi. Tadbirda institut o'quv ishlari bo'yicha prorektori Noryigit Musulmonov hamda O'z Milliy bank bo'lim boshlig'i Shermuhammad G'aniyevlar ishtirok etdi. Oliy ta'lim, fan va innovatsiyalar vazirining 2025-yil 25-fevraldagi oliy ta'lim muassasalarida ma'rifat darslarini samarali tashkil etish to'g'risidagi buyrug'i ijrosini ta'minlash maqsadida O'zbekiston Finlandiya pedagogika instituti birinchi prorektori Zarifa Mo'minova tomonidan tabiiy fanlar hamda aniq va amaliy fanlar fakultetlarida ma'rifat darslari tashkil etildi. Samarqand shahrida yoshlar jinoyatchiligini barvaqt oldini olish, huquqbuzarliklar profilaktikasini amalga oshirish maqsadida jinoyatchilikdan xoli shahar shiori ostida Qalqon jamoatchilik guruhining taqdimot tadbiri bo'lib o'tdi. Bunda O'zbekiston Finlandiya pedagogika institutining birinchi prorektori Zarifa Mo'minova institut talabalari orasida ijtimoiy ma'naviy muhit barqarorligini ta'minlash bo'yicha rektor maslahatchisi Davlat Jumayev hamda institutning Qalqon jamoatchilik guruhi a'zolari ishtirok etishdi. Shimoliy federal universiteti professori Aleksandr Mixaylovich, rus tili va adabiyoti kafedrasi professor o'qituvchilari hamda o'zga tilli guruhlarda rus tili ta'lim yo'nalishida tahsil olayotgan talabalar uchun tarjima nazariyasi va amaliyoti fanidan ma'ruza o'qidi. Oliy ta'lim, fan va innovatsiyalar vaziri o'rinbosari Sarvarxon Buzrukxonov Samarqandga qilgan xizmat safari davomida O'zbekiston Finlandiya pedagogika institutida ham bo'ldi. Institut rahbariyati vakillari hamda Samarqand viloyati Oliy ta'lim, fan va innovatsiyalar boshqarmasi boshlig'i Azizbek Nasimov hamkorligida vazir o'rinbosari yangi qurilishi rejalashtirilayotgan o'quv binosi hududi hamda kapital ta'mirdan chiqarilgan talabalar turar joyini ko'zdan kechirdi. Buxoroda oliy ta'lim tashkilotlari talaba yoshlari o'rtasida o'tkazilgan Yurtim qadriyatlari Respublika ko'rik tanlovining 3-yarim final bosqichida O'zbekiston Finlandiya pedagogika instituti jamoasi ham faol ishtirok etdi.
Samarqandda Markaziy Osiyo Yevropa ittifoqi birinchi sammiti bo'lib o'tdi. O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev raisligida o'tgan sammit ishida Markaziy Osiyo va Yevropa ittifoqi o'rtasidagi munosabatlar tarixida yangi sahifa ochildi hamda iqlim sohasidagi zamonaviy tahdidlarga birgalikda qarshi turishga tayyorgarlik tasdiqlandi. Sizga yetkazmoqchi bo'lgan xabar va lavhalarimiz shulardan iborat edi. O'zbekiston Finlandiya pedagogika institutining rasmiy sahifalarini kuzatishda davom eting. Xayr, salomat bo'ling.